At-taibu minaz-zambi kaman la zamba lahu. Bir inson tavba qilsa bir gunohdan, kaman la zamba lahu, xuddi o'sha gunohni qilmagandek. Bir o'rtag'iz qachonlardir chekkan, qachonlardir ichgan, qachonlardir qizlarga yurgan, zino qilgan. Endi tavba qilib to'g'ri yo'lga o'tibdi. Endi solih bo'libdi, yaxshi inson bo'libdi. Ana shu eski gunohlarni xuddiki qilmagandek. Agar mana shu tavba qilgan do'stingizga, yomon yo'llardan yaxshi yo'lga o'tgan do'stingizga o'rtaq o'yzam esingizdan palon ishlarni qilib yurardingiz desa, siz tuhmat qilgan bo'lasiz. Siz tuhmatchi bo'lasiz. Chunki u qilmagan ishini qilgansan deb aytayotgan. Alloh u bandani nomay amaldan o'chirgan u gunohlarni. Tavba o'tdir, gunohlar misoli o'tun o'tga tushsa qolurmi butun deydi. Xuddiki bir qilgan gunohlaringiz o'tinga o'xshaydi. Tavba olov. O'tinni shundoq olib olovga tashlasangiz kuyib yo'qib ketadi.